Sizdami? Ha. Voy Xudo. Qo'chqorim bular? Nechi puldan deyapsiz? 3,5da. Mo'schi. Bunisi 32 ham bor deyapti. 32dan. Ikkalasimi? Sog'liq bunisi. Ha, bu sog'liq. 3 million. Bunisi 2. Narigilar 3,5da. Nechi puldan bu oxiri ber, nechi puldan bersin? Ikkalasiga ikkitasiga 6 million. 6 million. Necha oylik bular? Bolalar kuzgi. Bola bahor. Kichkinalar bahor. Bular yosh kattaroq. 8-9 oylik ekan. 2,5 milliondan 3 milliondan 6 millionga sotilgan. Qo'zilar. Qo'chqormikan bular? Sog'liq ekan, sog'liq. Sog'liq ekan. Nechi puldan deyapsizlar? Ikkalasiga 5,5 million narx deyapman. 5,5 million. Ikkovi ham sog'liqmi? Sog'liq ikkalasi. Sog'liqlar. 5,5 Sor qo'ydi bolalar. Nechi pul berishdi? 49 pul berishdi ikkalasi. 4 million 900. 4 million 900 ga berilmoqda qo'chqorlar. Necha oylik? 1 oylik bo'ldi dokumentlar. 1 oylik qo'zilar. 1 oylik. Qo'chqormikan? Qo'chqormi bular? Nechi pulda? Nechi puldan ekan bu? Nechi puldan deyapsizlar? 3,5dan. 3,5 milliondan qo'chqorchalar. Necha oylik bular? Aka 5 oylik. 5 oylik qo'chqorchalar. 3,5 million. 3,5. Nechi puldan beryapsiz endi oxiri? Aka sotdik 31,5dan, 31dan sotdik. 1,5 31dan. 32 ham sotildi. O'ziga qarab. Kichik kattaroqlari 32, kichikroqlari 31. Pastayam bo'lamizda? Yo'q, Bor hozir uyda 7 ta qoldi bulardan tashqari. Sotaveramiz, nomer ayting, agar ayting nomer. 90 90lik 544 544 75 75. 75 75 ga telefon qilaverasizlar. Qo'zilar. Mana shunaqami ular ham? Ha, ular ham mana shunaqa bir. Kichkina qo'zilar. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Bor ekan. Qo'chqorchami bular yo aralashmi? Qo'chqor sovliq. Qo'chqor sovliq ekan, aralash ekan. Qo'chqor sovliq. Necha oylik bular? Ha, yoshlari necha oylik? Bir 4 oylik bu. 4 oylik. Necha puldan narxlari? Narxlari 28 dan kelma. 28 2 million 800 dan kammi? Sovliqlari-chi? 2 million 600 dan kam bu sovliqlari. Qo'chqorlari 2 million 800 dan kam. Necha puldan beraverasiz endi qo'chqorlarni? Bo'ladigan. Qo'chqorlarni 27 dan beramiz aka. 27 dan. Ko'p olganga tushib berasizmi? O'tib beramiz, o'tib beramiz. Nomerdan ayting bu. 93lik. 93lik 277 277 70 70 79 aka. 70 79 ekan. Telefon qilaverasiz. Namanganni qayerda? Namanganning o'zi Lola. Lolada. Qiziqqan bo'lsa telefon qilaverasiz. Mana qo'zilar bo'lsa. 2 million 800 dan kami bor, o'ptim olganga tushib berilar ekan. Bolasi qo'chqarmi, sog'lig'imi? Nechi pulga bordi? 4,5 ga o'tib berdi deyapti. 4,5 o'sha yerda so'ralyapti. Bolasi sog'liq ekan. 4,5 millionga berib so'ralyapti. Nechi puldan qo'chqor? Qo'chqor Hammasi ham sog'liq. Qo'chqor emas, sog'liq, bitta qo'chqor bor xolos. Nechi puldan bu sog'liqlar? Hozir sog'liqlarni 24,5 dan so'rayapti. 1 450 dan. Necha oylik bular? 2 oy. 2 oylik. Qo'zi sog'liqlar ekan. 2 450 000. Qo'chqarichi? Qo'chqoriga 3 million so'rashyapti. 3 million. 3 millionga berilmayapti. Qo'zi. Necha oylik dedingiz? 3 oylik, 2 oylik atrof? 2 oy. Sog'liqlari 2 450 000, qo'chqari 3 million. Sotilmayapti. Sog'lig'im bolasi qo'chqar. Necha pulga kirdi? 4 ga chekam. 4 ga chekam. Bolasi sog'liq ekan, endi. Voy, yakkasichi, bo'g'ozmi u nima u? Ha? Bunisi yakka ekan. Bolasi yo'qmi? Bolasi yo'q. Bo'g'ozmi yo qisirmi? Necha pulga kirdi unisi? 3 million. Nechta tuqqan u? Bir marta. Bir marta tuqqan. 3 millionga bunisi 4 ga chekar. Arzon so'ramadim, olib kelsin. Ela bola qo'ylar. Arzon so'ragan bo'lsa, olib kelsin. Mana bozor ahvoli mana. Qo'chqorlar. Xo'sh. Qo'chqorlar. Nechi puldan deyapsiz aka bular? 4 dan kam. 4 dan kam bor. Hammasi qo'chqormi? 4 milliondan kam bor qo'chqorlar. Bular 1 yashar atrofidami? 1 yashar. 4 milliondan kam bor ekan qo'chqorlar. Oxiri nechi puldan kiryapti oxiri? 3,5 dan so'rayapti. 4 dan so'rayapti. 3,5 atrofida savdosi bo'lyapti. 1 yashar atrofida qo'chqorlar. Bunga qarab. Nomer aytib sotaveramizmi? 93lik 93lik 772 772 73 58. 73 58. Adres qayt? Oltinko'l. Oltinko'l o'zida. Mana qo'chqorlar. Hozirgi nomerlarga telefon qilaverasizlar, qo'chqorlar bo'lsa. Постоянный bo'lamizmi qo'ylar? Постоянный bo'ladi. Halol olsa chiqadi. Mana sovun. Bular sog'liqmi og'a? Bo'g'ozmi yo sivoymi? Ya bular qisir. Qisir. Bola vaqtdan-da. Qisir qo'ylar ekan. Sog'liq, lekin e'tiboshi yaxshi. Semiz semiz ekan. 2 oy ashularni yemlab qo'ydim. Bolasini ajratib yubordingizmi yo tug'madimi? Bolani baq bo'lgan bular. Ha? Nechi puldan endi bular? Nechta? 5 dan so'rashi bo'lardi. Qanchadan keldi? 42, 43. 4200, 4300 atrofida savdosi bo'lyapti. Ena qo'ylar, katta katta. Hisor qo'yagan, ha? Boshi yaxshi. Qilinadi. Qo'chqarmi? Qo'chqor aka. Nechi pulga bordi bu? Aka 7 million kam bor deyapti. 7 million kam bor. Savdo bo'ldimi? Necha pul so'rashdi? 50 ni sotdi, 54 ga. 5 400 ga. Bu 50 kiloni tepasidami go'shti hozir? 50 kiloni tepasida go'sht. 5,5 million atrofida. Oladiganlar. 5400 kichikroqmi bunisi? Ha, kichikroq. 5400. Nechi pul deyapsiz buni? 6dan deyapti. 6dan kam bor qo'chqorlar. So'rashdimi? Yo'q, endi olib keldim. Ha, endi kirdingizmi? 6dan kami bor. Bular yosh necha yoshar endi? O'zi hali joyi. Ha, hali kurak chiqmagan. Bo'ldi. 6dan kami bor. Itoshi yaxshi lekin. Kiloga endi tirik vazniga 80 ga borami? 75-80 kilo chiqib qoladi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Nomer aytib sotaveramiz? Yo'q, telefon nomeri. Nomer bermaydi ekan. Bozorda sotilar ekan. Mana qo'chqorlar 6 milliondan kam bor. Kiloga endi 75 kilo atrofida chiqsa kerak. Tirik vazni. 6 milliondan kam bor. Necha pul qo'chqor tog'a? 6 million. 6 million. So'rashdimi? Qanchaga? Olasizmi yo? Narxini aytaveringchi. Qolgan odam ketaman-da. 6 millionga 6 million kam bor ekan, narxini aytmaydi ekan kirgan. Alisher aka mana shunaqa qilib oldi. Demak, 70 kilo atrofida. YouTube'ga chiqyapsiz. Shuni ko'ring. O'zingiz ko'taryapti. Necha pulga bordi qo'chqor? 44 berishdi. 4 million 400. Demak, shu 65-70 kilolik qo'chqor. Tirik vaznga. 35 kilo go'sht qilsa kerak, 35-40 kilocha menimcha go'sht qiladi. Dumbasi katta. 4 million 400 ga beriladi. Qo'chqormi bular? Necha oylik bular? 7-8 oylik. 8 oylik qo'chqorlar. Necha puldan deyapsiz? 4 milliondan aka. 4 milliondan kami bor. So'rashdim. So'rashyapti. 33-34 dan so'rayapti. 33-34 dan bermayapsizmi bu pulni? Yo'q, bermayapti. 4 milliondan kami bor. 33-34 dan berilmayapti. 2,5 million tepasida bo'lsa 7-8 oylik qo'chqorlar. Nomerni ayting bo'lmasam. 90lik. 90lik. 256 256 98 88. 98 88. Tagi mo'lmi? Bor. Bo'lib qoladi ichida. Topamiz. Qo'chqorlar bo'lsa telefon qilaverasiz. Qo'chqorlar kerak bo'lsa anaqa. 7-8 oylik. Telefon qilaverasizlar shu hozirgi aytib bergan.